Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada size gacıyoruz, Washington'dan sözlüğümüz. Bugünkü Çiğsağa Şikemen 26. yıl, 6. ayının 27. günü Şembe vatandaş. Bugünkü sözlüğü leksiyalarımızda birinci olarak mesela yakında Amerika Qo'shma Shtatlari bilan İran o'rtasida imzolangan eslatma xarakterli kelishim imzolanib bo'libla İranning vakili davlatiga qaytib Hormuz bo'g'izida yana voqea paydo qildi. Singapurning bayrog'ini osgan Tayvanning bir yuk tashish transport parvoziga o'q chiqadi. Şunun bilan Amerika Qo'shma Shtatlari armiyasi İranning bu qilmishiga shiddatli zarba berdi vatandaş. Bundan keyin hozir aytdimizki endi Krimiya vaziyati keskinlashdi. Krimiya ciddi holatga kirdi. Çünkü Ukrayna armiyasi odamsiz aeroplan orqali Krimiyaning her qaysi harbiy nishonlar ve boshqa joylarga ajallik zarba berdi vatandaş. Rossiyaning vaziyati jiddiyleşti. Bugün biz shularga munosabat qildi vatandaşlarni leksiya bilan ta'minlaymiz. Endiki mavzumundaq Amerika 10 nesli ortiq kuch bilan İran'a zarba berdi. Rossiya armiyasida siyosiy o'zgarish yuz berdi. Tayvan bilan Washington o'rtasida aviatsiya yo'li ochildi. Ukrayna armiyasi 660 tane odamsiz aeroplan bilan Rossiyaning har qaysi joylarini bombardimon qildi. Ümit sadasi 6. ayının 26. günü o'tdi. Yani bir haber Vladimir Putin'in arka oylisi ot tutaştı. Söhbet vaziyeti özgerdi. Nefret ayrış zavıtı ot içinde kaldı. Rusya'nın hava müdafaa liniyesi kıyın ötkelge düş geldi. Moskova'nı qoğdaş gerek mi ya ki aldın kısapını qoğdaş gerek mi? Ukrayna'nı tüşendok. Şangay Daciven, Hong Kong Daciven torbite. 6. ayının 26. günü YouTube. Yani bir haber Xi Jinping'in fakat 50.000 kişilik askeri kuchada kaldı. Peshqadam harbiy amaldarlar qo'l silishga tayyorlik qildi. Xuyiyanning nazari urush boshlangandan beri tunji qatam Ukrayna zo'r ko'lamda havo hujumi qildi. Krimiya ciddi holatga kirdi. Jonyanshi 6. ayning 27. günü YouTube. Beijing'de olam o'zgardi. Aeroplan Jonanxeyning merkezi rayoniga urildi. Shavla maliyasi 6. ayning 27. günü YouTube. Kechiringlar mana shu olay. YouTube. Yani bir haber derhal bu işini Yaman tarafga buraydi. Mavzuda haber 6. ayının 26. günü erkelik vakit gazetede ilan kılındı haber. Ondan başlandı. Beijing qattiq cheklagan havo tavalligiga 7. ayının 1. günü Jungo Kompartiyasi qurilgan kun harfisida havo mudofaasi yemirildi. Yenek tipli bir dana aeroplan
qavat havo tavalligini boshqarishni aylanib o'tib, Beijing shahar markaziga egiz bir binoga, Jungoning G'orori deb ataladigan binoga urildi. Bu orliq Jonanxayga 7 kilometr keladi. Amerika istihbarat mutaxassislari oldin ogohlantirib, bu ish Jonanxayning ichki qismida hujum qilmoqchi degan so'z bilan alohizalik paydo qildi. İchki qismida hujum qilmoqchi degan so'z bilan alohizalik paydo qildi. Balki bu ish Xi Jinpingning Beijing havo tavalligini qo'g'dayotgan ofitser generallarini qattiq tozalashni keltirib chiqarishi mumkin. Amerika Merkezi İstihbarat İdaresi sabiq Jungo masalasini analiz qilish mas'ul Denner Wilder Pul muamele gazetining ziyoratini qabul qilganda mundaq ko'rsatdi. Xi Jinping bu ishni darhol yomon tarafga o'ylaydi. Zhongshan sarayining o'g'isiga chiqib, aeroplan urilgan binoning ismi, ya'ni bir ismi Zhongshan sarayi deb ataladi ekan. Zhongshan sarayining o'g'isiga chiqib, qaytalab Jonanxay qaraydigan bo'lsangiz, qaytalab qaraydigan bo'lsangiz, Jonanxay yiroqdan ko'rinadi. Shu oddiy ko'zingizga yiroqdan ko'rinadi. Agar teleskop bilan qaraydigan bo'lsa, Jonanxayning ichki qismidagi faoliyat qilayotgan rahbarlar ko'z oldingizda ayon bo'ladi. Nayt sezgör siyosiy markazda aeroplan so'qilish voqeasi yuz bersa, Xi Jinping belki bu aeroplanni uçuşga tashkillagan generallarni vazifasidan elib tashlaydi. Endilikdagi xabarimiz mundaq vatandosh. Amerika-Iran o'rtasida eslatma imzolangandan keyin tunji qatim yana harbiy to'qinish yuz berdi. Mavzuli xabar 6 ayning 27-kuni Amerika ovozining Xitoy til programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerika harbiy taraf mundaq ko'rsatdi. Amerika armiyasi 6 ayning 26-kuni Ironga zarba berdi. Iron siyosiy hokimiyati bir kun burun Hormuz bo'g'zidan yutayotgan bir dona savdo parxodiga o'q chiqardi. Bu qatam Amerika armiyasining Ironga zarba berishi mushu sababdan edi. Amerika Merkezi qo'mondonlik organi bir parcha bayonotida mundaq ko'rsatdi. Amerika armiyasi aeroplani Ironning raketa va odamsiz aeroplan skilati hamda dengiz bo'yidagi radar punktlariga hujum qildi. Singapurning bayrog'ini asgan Tayvanning hamisha go'zal markali transport parxodiga odamsiz aeroplan bilan hujum qildi. Irandan o'ch oldi. Yana bir xabar. Anqarada yuqori darajaliklar yig'ini NATO Üstünöl ve G'arbiy Tinch okean atlagan sheriklar munosabati. Mavzuli xabar 6 ayning 27-kuni Amerika ovozining Xitoy til programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Washington NATO Anqarada yuqori darajaliklar yig'ini 7 ayning 17-kunidan 8-kunigacha Türkiye Cumhuriyeti'nin payitaxtı Ankara'da o'tkazildi. NATO'nun katibi Mark Rutte mundaq ko'rsatdi. Ankara'da yuqori darajaliklar yig'ini NATO va NATO'nun ittifoqdoshlarining 3.0 aqidasini qandoq urg'utadiganligini oshkorlaydi. Dunyoga oshkorlaydi.
NATO üstünül nemi degan gap? G'arbiy Tinch okean alqagan sheriklik munosabatini qandoq ayirish kerak? NATO Prezident Donald Trump ikkinchi qatam Oqsaroyga kirgandan keyin 2025-yil 2-oyning 14-15 kuni Myunxenda ochilgan xalqaro bexatarlik yig'inida Ma'un Prezident Vance shunchaqla Amerika Qo'shma Shtatlari davlat mudofaasining ministri Pat Hagesa qattiq nutq so'zildi vatandoshlar. Dünya şunun bilan o'zgarib ketdi desangiz bo'ladi. Yevropa ham shunun bilan o'zgardi desangiz bo'ladi vatandoshlar. Shu nutqlarning birida nima deyilgan desa, NATO Amerikaga taynib qoldi. Amerika buni hudda ololmaydi. Shuncha zamondan beri Amerika huddiga oldi. NATO'nun harbiy kuchi, harbiy qurol-yarog' kuchi, ta'minot kuchi, o kuchi hammani Amerika huddiga oldi. Endilikda NATO'ga a'zo davlatlar davlat mudofaa xarajatini o'zgartirib, NATO'ni o'zini qamdaydigan holat keltirish lozim. Shu vaqtga nutqidi. Mana bugun bu ish shu alg'a keldi. Hozir bu maqolani butun tarjima qilaysam, yomon uzun maqola ekan vatandosh. Men ashunchalik tahlil qildim, tarjima qildim. Endi bu yerdagi birli gap NATO Amerikaga tayanmaydi. Bu degan gap iqtisodiy jihatda tayanmaydi degan. Endi uning yana bir ma'nosi Amerika Qo'shma Shtatlari yana o'xshashda NATO'da markaziy o'rinda putirib turadigan davlatdir degan. Hozir NATO'ning kotibi Michael Roth ham shundaq dedi, Washingtonda bilim xazinasiga so'zlagan leksiyalar ya nutqlarda vatandosh. Buning maqsadi gap mana mushuli gap. Bu da NATO'da Türkiye Ankara'da açıldığı yig'inda o'zining mushu ro'yini, mushu qarorini butun dunyoga oshkorlaydi va o'rg'atadi deb so'zlayapti vatandosh. Endilikda yana qisqa xabar. Bona markaziy rayonida istitak ko'tarildi. Rossiya armiyasining kuchor aloqa tori üzüp taşlandı. Asıl mavzu. Ukrayna armiyası Moskva, Dona oblasti, Dubuna oblasti, Kuchur alaka merkeziga tuyuqsiz hücum qildi. Rossiya armiyasi qo'mondonligi elektronlik urush tashviqot targ'ibot to'ri butunlay besim ushirdi. Harbiy ishlar burjiki 6-oyning 27 kuni yo'tab. Yani bir xabar. Jungo Kompartiyasi Jamoat xavfsizligi idorasidan meni izlab keldi deydi Shavlin maliyasi. Men Jungoga qaytib, tövbe qilib, bosh egib, masala topshirishim kerak ekan deydi Shavlin maliyasi. Shavlin maliyasi orbiti 6-oyning 27 kuni yo'tab. 25 minut ilgari. Demek Jungo Kompartiyasi o'zi tuzgan, yaqinda tuzgan qaysi bir qonun edi, chet ellardagi aksiyatchilarga zarba berish qilsa, chet ellardagi aksiyatchilarga zarba berish cheklanmaydi har qanday qada. Qo'lg'olimiz tutimiz degan ma'noda juma. Shu qonunni yo'l qo'ydi, endi birinchi bo'lib bizning obzorchimiz Shavlin maliyasi kunda anglaysizlar-ku. Bu Shavlin maliyasiga Jungo Jamoat xavfsizligi idorasida uqtirish qilib, sen qaytib kelib, Jungolik ekanda bu Yaponiya desa bo'lsa. Sen qaytib kelib, tövbe qilsan, jinoyatini topshirasan debdi. Hozir buni e'lon qilib, Shavlin maliyasi meni davlatga qaytsan deyapti deydi. Demak, Xitoyning g'aljirligi shu yerga yetdimi, vatandosh? Shundaqmi? Bu Yaponiya bilan Jungo o'rtasidagi ish. Bu Shavlin maliyasi Yaponiyada vatandosh. O'g'rining kimisiga chiqsang pushaymon qilasan. Xi Jinping Prezident Vladimir Putinga telegramma yo'llab,
Ukrayna'dan derhal asker çekindirişini talep kıldı. Burulla şundak boladaganligini bilgen idi. Prezident bilgen idi. Van Vetor bitti. 6. ayının 27. günü yutup. Demek müşarası olsa Cumhurbaşkanı'nın rehberi Xi Jinping telegramı berip Rusya Federasyonu Prezidenti Vladimir Putin'ga Ukrayna'dan derhal asker çekindir degeni vaqtida yig'ishtirib bu degan ma'noda bo'lgan bo'lsa, agar Rossiya o'sha kunda prezident kechiringlar, prezident Vladimir Putin yani oxirigacha elishiman, urushiman davrdigan bo'lsa, bu o'ttir asr 15. asrdagi urush. Rossiya va Ukraina urushini 15. asrdagi urush desin. Qaysi zaman bu? Sen tuniga bunun mustaqilligini itiraf qilib, at yermasini besib olman deb urush qilganmish va dunyoda vatanlar. Mushiga yetgan bo'lsa, endi prezident Vladimir Putinning holi nima bo'ldi? Yana bir xabar vatandosh. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump kommunizm oxiri qo'l soladi deb ko'rsatdi. Komünizm baş ko'tarmasi kerak. Komünizmni yo'qotish kerak. Mush 1,5 yildan beri shu so'zlab keldi prezident Donald Trump. Ham bu qatam o'zining sotsial medyasida yozgan fikr bayonida komünizm oxiri qo'l soladi degan mavzu asosiy so'zlabdi vatandosh. Bu Van Vetor biti 6. ayning 27. kuni yo'q. Yani bir xabar. Rusya bütün kontrollikni yo'qotdi. 11 saat ilgari urush burjiga to'rbiti 6. ayning 27. kuni yo'q. Ahirgi xabarlar. Rusya növbətdə bir ayda 40 min kişi, yani askeri kısım ölüm, yetim bilen alak bolavatır. Bir ayda 40 min kişi. Tünügen bilgende 30 min kişi. Bugünkü bu haberde bir ayda 40 min kişi. Allah. Uruş başlanğandan beri 1 trilyon 600 min dolar küpekке aylandı. Ölüm yetim yok arkadaş. Aşı ölüm yetim için dolar harcayanda hazır 1 trilyon 600 milyar dolar. 4 yıl içinde Rusya Federasyonu uruş meydanına harcayan dolar. Ukrayna armiyası Moskova'ya tutuşturdu. Prezident Vladimir Putin taxtın şemdo halkılık beytle 6. ayının 27. günü yota vatandaş. En zor vakalık dilosu yetip geldi. Amerika istihbarat organları yakında Xi Jinping'in mehbi mülki bisatını aşkaralaydı. Cumhurbaşkanı nazar torbeti 6. ayının 27. günü yutup. Ekranda kanunluk asker çıkırış. Düşman devlet doğrusundaki kanun maddeleri aşkarlandı. Cumhurbaşkanı Partiyası kanunluk asker çıkardı. Nege? Enik emez. Beijing kılıçını yalıngaçladı. Yaponiya vezirini agahlandırıp burunrak bilip elişin kerek dedi. Yer şari 1. september biti. 6. ayının 27. günü yutup. Ukrayna adamsız aeroplan bilen şiddetli hücum kıldı. Krimiya ciddi alet kirdi. Başta bir ettik, ahırda bir ettik. Krimiya aralı ciddi halet kirdi. Teyşiye, ahbarat doğru 6. ayının 27. günü yutup.
Bu da bugün sizlerge söz deydiği vaziyetimiz Rusya ciddi yani Krimiya ciddi halet girdi. İran yani kayta bombalandı çünkü özü edepsizlik kıldı. Maşallah vatandaş. Onundaki Xi Jinping ve onun binası yakın 7 kilometre yakın. Beijing'in Oruru Jungo'nun Oruru diyen binaga bir harbiy aeroplan Jungo'nun özü harbiy aeroplanı berip sokuldu. Hazır bunu haydigen, aeroplanı haydigen kişi ayol kişi iken biri aeroplan sokulgandan keyin ilk sakrab aladigan knopkani basmaptı. Aeroplanda yagi tushib yorilinibdi vatandoshlar qalan. Hozir doktorxona jiddiy davolayotidu deydi. Bu aeroplan ashundaq bino urildi. Bu to'g'rida Amerika istixborot xodimlarining tahlilini yuqorida ko'rib o'tganlar vatandoshlar.